Bunaqa arzon bo'lib ketishini biz ham bilmagan edik. Полуавтомат emas, avtomat kir mashina. Ranglarini ham ko'ryapsizlar, mana shunaqa мокрый asfalt rangda bo'ladi. Barabanlari bo'lsa нержавейка dan. Funksiyalari jihatdan 10 tadan oshiq funksiyasi bor. Очистка с паром funksiyasi eng zo'r funksiyalardan bittasi. Bu dizayn любой interyerga tushib ketadi. Ko'ryapsizlar, mana shunaqa qop qora глянцевый rang bo'ladi. Narxi arzon bo'lishiga qaramasdan, bunaqa oddiy ishlaydigan kir mashina emas, naqd minutiga 1000 оборот li avtomat kir mashina. Funksiyalariga mana shu joystik orqali qo'yiladi. 20 gradusdan 90 gradusgacha suvni isitadi. Быстрая стирка funksiyasi ham bor. Atigi 15 minutda kiyiminglarni top toza qilib beradi. Bu avtomat kir mashinani motori ham invertor motor hisoblanadi va o'zidan mana shunaqa shlankalari ham chiqadi. O'zbekistonning qaysi hududida bo'lishingizdan qat'iy nazar, garantiyasi 3 yilga beriladi. Aynan shu avtomat kir mashinani braklarini ham bizani aytayotgan narxda sotishyapti. Bizaniki bo'lsa yeppa yangi. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, narxi eng arzon narxda 169 dollardan qilib beramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib buyurtma beraveringlar. Rahmat hammaga.